Qidirib topmaganman baxt degan so'zni. Demak, baxtsizlik ham menga oidmas. Topib bo'larmidi bosilgan izni? Ketgan ketib bo'ldi, qaytmasa qaytmas. Men tug'ilgan paytda bor edi orzu, armon ham tirikdi anchadan buyon. Eski nasihatni yig'ishtir do'stim, umr o'tib bo'ldi, qolgani ayon. Tole ham tushmagan onam mahriga. U zotan bir sho'rlik kasga zormidi? Yer chorlab turganda qaro bag'riga, osmonga sapchishga balo bormidi? Dunyoni ikki deb yozmishlar tugal. Nedan bu borada endi xarxasha? Birisi foniy, lek jilvasi go'zal, biri boqiy, qaysar shunga yarasha. Bari shodliklarga vaqt bordir hali. Bir kuni rahmatlar cheksiz yog'ilar. Hozir ketdik, dilga malham qo'ygali. Ketdik, kutib qoldi bizni qayg'ular.